Kiprini ham aniq talash qilib to'katasizlar, chunki buni umuman uquvi yo'q, kiprik qo'yishni bilmaydigan qiz ham bemalol qo'ya oladi. To'rtta, beshtasi bilan kipriginglar to'ladi. 3 minutgacha tez qo'yib bo'lasizlar. Eng qizig'i, 3 kundan 5 kungacha turib beradi yuzinglarni аккуратно yuvsanglar. Сыворотка si, клей si, принципи bor. Hozir qanaqa qo'yishini o'zinglarga ko'rsatib beraman. Qizlar, bu yoqda razmerlari yozilgan, 9dan 16gacha. Ikkita ikkita qo'yib, tepaga qarab, kichkina razmerga qarab ketaverasizlar. Yangisini ochib o'tirmasdan, o'zim ishlatib yurganimni ko'rsataman. Ildiziga surasizlar. Клей si ancha tugab qolgan, chunki qizlar, anchadan beri ishlatyapman. Sizlar muhim qotirib qo'ymanglar. Eng katta razmeridan kipriginglarni ildiziga botirmasdan, qizlar, yana bitta katta 14 razmeridan, 12 razmeridan, 10 razmeri. Voy, mashalloh, bittada o'xshayapti. Сыворотка sida yopishqoqlikni ketkazish uchun surkab surkab olamiz. Juda ham muhim joyi, qisamiz. Вот, qizlar, ikkinchisini ham qo'yib bo'ldim. Juda ham oson qo'yish. Аккуратный yuzinglarni ehtiyotlab yuvsanglar, 3 kundan 5 kungacha turadi. Xullas, bemalol заказ berishinglar mumkin.